Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Mana bugun biz hayot faoliyati xavfsizligi fanidan navbatdagi mavzuni ko'rib chiqamiz. Bugungi mavzu ishlab chiqarishda zararli nurlanishlarning inson organizmiga ta'siri. Ko'rib o'tiladigan reja, ionlashuvchi radioaktiv nurlanishlar, ularning turlari va asosiy xossalari, ionlanuvchi nurlanishlarning inson organizmiga biologik ta'siri, ionlashuvchi nurlanishlarning me'yorlash yoki normallash hamda ionlashuvchi nurlanishlardan muhofazalanish chora-tadbirlari. Birinchisi, ionlashuvchi radioaktiv nurlanishlar, ularning turlari va asosiy xossalari. Bir qancha ilmiy tekshirish masalalarida va sanoat korxonalarida har xil maqsadlar uchun radio aktiv moddalardan foydalanadi. Masalan, mashina sozlik sanoatida radioaktiv moddalardan, quyma metallardagi kamchiliklarni va payvand qilingan joylarning va detallarning sifatini aniqlashga keng qo'llaniladi. Kristall simon moddalarining tarkibini tahlil qilish, ishlab chiqarish jarayonlarini nazorat qilish va avtomatlashtirishda radioaktiv nurlar yaxshi natija beradi. Ionlashgan nurlar inson organizmiga zararli ta'sir ko'rsatib, og'ir kasalliklarni kelib chiqishiga sababchi bo'lishi mumkin. Uning ta'sirida inson organizmi og'ir kasallik hisoblanadigan nur, oq qon kasalligi va har xil xavfli shishlar, teri kasalliklariga duchor bo'lishi mumkin. Shuningdek, ionlashgan nurlar ta'sirida genetik ta'sirlanish, ya'ni keyingi avlodlarga ham ta'sir ko'rsatuvchi nasliy kasalliklar kelib chiqishi mumkin. Radioaktiv nurlarning eng xavfli joyi shundaki, inson organizmida bu kasallik yaqqol namoyon bo'lguncha hech qanday belgiga ega bo'lmaydi. Aniqlangandan keyingi holat esa nihoyatda og'ir bo'lishi va ko'pincha o'lim bilan tugashi mumkin. Radioaktiv moddalar bilan ishlaganda ishni to'g'ri tashkil qilish va muhofaza chora-tadbirlar qo'llash xavfsizligini ta'minlaydi. Radioaktivlik atom yadrolarining ion nurlanishlari chiqarishi natijasida boshqa bir atom yadrolarining hosil qilishidir. Radioaktiv nurlanishlar ionlovchi nurlanishlar deb ataladi, chunki bu nurlar ta'sir etgan moddalar atom va molekulalarda ionlar hosil bo'ladi. Bunday ionlovchi nurlanishlarga rentgen nurlari, radio va gamma nurlari, alfa va beta nurlari, shuningdek neytron oqimlari kiradi. Rentgen va gamma nurlari nurlanishlarining ekspozitsion dozasi kulon kilogramm, shunday birlikki, u nurlanish bilan tutashgan 1 kilogramm quruq atmosfera havosida 1 kilogramm miqdorida elektr zaryadlarining musbat va manfiy belgilari bilan bo'lgan ionlarni vujudga keltiradi. Rentgen va gamma nurlanishlarining tizimdan tashqaridagi birligi rentgen hisoblanadi. Har xil radioaktiv nurlarning tirik organizmga ta'siri ularning ionlovchi va kirib boruvchi xususiyatiga bog'liq. Har xil nurlar bir xil dozada yutilganda biologik ta'siri bir-biridan farq qiladi. Shuning uchun radiatsiya xavfini aniqlash maqsadida doza ekvivalenti birligi ber kiritilgan. Bir ber har qanday ion nurlanishlarining biologik hujayralarda rentgen va gamma nurlanishlarining bir radga teng keladigan biologik ta'siridir. Radioaktiv nurlarning organizmga ta'siri. Radioaktiv moddalar ma'lum xususiy xossalarga ega bo'lib, inson organizmiga ta'sir qilishi natijasida xavfli vaziyat vujudga kelishi mumkin. Radioaktiv moddalarning eng xavfli tomoni shundaki, uning ta'siri inson organizmiga sezish organlari orqali sezilmaydi. Ya'ni inson radioaktiv nurlar ta'sirida uzoq vaqt ishlashiga qaramasdan ularning zararli ta'sirlarini mutlaqo sezmasligi mumkin. Buning natijasida esa ayanchli tugaydi. Shuning uchun ham radioaktiv moddalar bilan ishlaganda ayniqsa o'ta ehtiyotkor bo'lish kerak. Inson organizmining radioaktiv nurlanishi ichki va tashqi bo'lishi mumkin. Tashqi tomondan nurlanish ma'lum, tashqi nurlanuvchi manba ta'sirida kechganligi sababli tarqalayotgan nurlarning kirib borishi kuchi katta ahamiyatga ega. Kirib borish kuchi yuqori bo'lgan nurlarning organizmga zarari ham kuchliroq bo'ladi. Radioaktiv nurlanishlar ta'sirida organizmning umumiy qon aylanish tizimining buzilishi kuzatiladi. Bunda qon aylanish ritmi susayadi, qonning quyilish xususiyati yo'qola boradi. Qon tomirlari, ayniqsa kapillyar qon tomirlari mo'rt bo'lib qoladi. Ovqat hazm qilish va a'zolarning faoliyati buziladi. Odam ozib ketadi va organizmning tashqi yuqumli kasalliklarga qarshi kurashish faoliyati kamayadi. Radioaktiv moddalarning qo'lga ta'sir qilishi oldin sezilmaydi. Vaqt o'tishi bilan qo'l qurishqoq bo'lib qoladi. Unda
yorilishlar kuzatiladi, tirnoqlar tushib ketadi. Radioaktiv narsalarning alfa va beta nurlari tashqaridan ta'sir ko'rsatganda organizmning teri qavati yetarlicha qarshilik ko'rsata olmaydi. Ammo bu radioaktiv nurlar ovqat hazm qilish a'zolariga tushib qolganda ularning zarari ta'siri kuchayib ketadi. Ko'pchilik radioaktiv moddalar organizmning ba'zi bir qismlarida yig'ilish xususiyatiga ega. Masalan, jigar, buyrak va suyaklarda yig'ilishi butun organizmni tezda ishdan chiqaradi. Radioaktiv nurlarni normalash qanday normalanadi? Radioaktiv izotoplar bilan ish bajariladigan sanoat korxonalarida bu korxonalarda to'g'ridan-to'g'ri shu izotoplar bilan ishlanayotganlardan tashqari qo'shni xonalarda boshqa ishlar bilan shug'ullanayotganlar, shuningdek sanoat korxonalari joylashgan zonada yashovchilar ham bir muncha radioaktiv nurlanishlar ta'siriga tushib qolishni hisobga olish kerak. Ishchilarni va boshqa ishlar bilan radioaktiv zonalarda shug'ullanayotgan va yashayotgan shaxslarning xavfsizligini ta'minlashning asosiy vositalari, xavfsiz oraliq vositalari, masofalari bilan ta'minlash, nurlanish vaqtini kamaytirish, umumiy muhofaza vositalari va shaxsiy himoya vositalaridan foydalanishdir. Bunda radioaktiv nurlanishlar miqdorini o'lchash asboblaridan foydalanib, nurlanish dozasini bilish muhim ahamiyatga ega. Ionlashtirilgan nurlanishlardan ishchilarni saqlash qoida va normalari hamda qo'llaniladigan himoya vositasi juda xilma-xildir. Asosiy normalovchi hujjat sifatida qo'yiladigan quyidagilardan foydalaniladi. Radioaktiv xavfsizlik normalari NRB 76, radioaktiv moddalar va boshqa ionlashgan nurlanish manbalari bilan ishlovchilar uchun asosiy sanitariya qoidalari, rentgen qurilmalari, xavfsizlikning umumiy talablari, ma'lum bir gostlar berilgan shu gostlar bilan normalanadi. Shuning uchun radioaktiv nurlanishlarni xavfsizlik normalari NRB 76 bo'yicha yo'l qo'yilishi mumkin bo'lgan dozalari ichki va tashqi nurlanishlar bo'yicha belgilanganda nurlanuvchilar toifasi va xavfli a'zolari hisobga olinadi. A toifasi ionli nurlanishlar manbalarida mehnat qilganliklari sababli nurlanish ta'siriga duchor bo'lishi mumkin bo'lgan shaxslar. B toifasi nurlanishlar bilan ish olib boriladigan sanoat korxonalari joylashgan joyda yoki unga yaqin zonalarda yashovchi shaxslar. V toifasi mamlakatning hamma aholi yashash punktlari. Ichki va tashqi nurlanishlar uchun yo'l qo'yilishi mumkin bo'lgan doza inson organizmining muhim qismlarini 3 guruhga bo'lish mumkin bilan belgilanadi. Bu butun tana, qizil suyak, iligi, muskullar, qalqonsimon bez, yo'q to'plovchi hujayralar, jigar, buyrak, taloq, ovqat hazm qilish a'zolari, o'pka, ko'z qorachig'i va boshqalar, suyak to'qimalari, qo'l yelkasi, terisi, yelka, boldir va tovonlar. Radioaktiv nurlardan himoyalanish tadbirlari. Radioaktiv moddalar bilan ishlayotgan ishchilarni nurlanishdan muhofaza qilishning turli xil usullaridan foydalanadi. Bunda nurlanish tashqi va ichki bilishini bo'lishni hisobga olish zarur. Tashqi nurlanishlardan saqlanishda asosan nurlanish vaqtini belgilash, nurlanayotgan modda bilan ishchi orasidagi masofani saqlash va ekranlar yordamida to'siq vositalaridan foydalaniladi. Ishchining radioaktiv nurlanish zonasida buzilish vaqti, bo'lish vaqti, uning yo'l qo'yilishi mumkin bo'lgan dozaga nurlanish olish vaqtidan o'xshamasligi kerak. Nurlanish intensivligi nurlanayotgan modda bilan ishchi orasidagi masofa kvadratiga teskari proporsional ekanligini hisobga olganda, ma'lum masofada turib ishlaganda ekranlardan foydalanmasa ham bo'ladi. Radioaktiv nurlarni o'lchash asboblari. Nurlanishlar bilan ish olib borilayotganda inson organizmiga ta'sir ko'rsatayotgan nurlanish dozasini va ish joylardagi nurlanish miqdorini bilib turish katta ahamiyatga ega. Shuning uchun ham o'lchov asboblariga katta ahamiyat beriladi. O'lchash asboblarining ishlash tizimi ionlanish va fotografiya usullaridan asoslangan. Ba'zi bir gazlar radioaktiv nurlar ta'sirida elektr o'tkazuvchan bo'lib qolish qobiliyatiga ega. Ionizatsiya usuli shunga asoslangan. Shu bilan bugungi mavzuyimizni tugatamiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat.